Assalomu alaykum hammaga. Bugun ba'zilarda o'rnatirayotgan Bulldrop sayti haqida gaplashamiz. Bulldropga kirmayotgan, kirmay qolayotganlar uchun oddiy Bulldrop deb yozmanglar. Bu Casey Standoff yoki Bulldrop chiqadi. Bular hech kirmay qo'ygan. Uni o'rniga Bulldrop yoniga tochka uz deb yozamiz. Поиска bersak, o'zi avtomatik olib kirib ketib qoladi. O'sha yerdan akkauntinglar turgan bo'ladi yoki eski akkauntinglarni kirgizib bemalol pul coinlar ishlab olsanglar bo'ladi. Har xil. Masalan, bepul keyslar ochishinglar mumkin. Men hozir ochib ko'rsataman. 6329 bepul keys ochamiz. Nimadir yaxshi narsa ber. Yo'q, yaxshi narsa bermadi. Bu ham mayli, yo'qdan ko'ra bor. Chiqamiz. Бесплатный кейс. Buning uchun Telegram kanal brend bepul keyslar ochish uchun ham Telegram ulab, ularga keyin yana Telegram kanaliga obuna bo'lishlar bor. Ularni ham o'rgatishni xohlasa, o'rganishni xohlasanglar, like obuna bosinglar, o'zim o'rgataman. Keyin promokod qayerga yozishni bilmay ekan. Promokodda mana bu 3 ta nuqta turgan bo'ladi. Uchta qashinga bosib, pastroqqa tushib, mana promokod degan bor, shu yerga yozasizlar. Keyin sizlar masalan Bulldrop bilan hamkorlik qilmoqchisizlar. Hamkorlik qilish uchun bu yerga o'tib, yordamni bosib, operator bilan mana начать dialog. O'yin turini tanlaysiz, masalan PUBG Mobile. Nima yordam kerak deyapti. Promokodi masalan. Har xil shular yig'ilib, masalan, o'zinglar tushsanglar bo'ladi. Mana uchta chiziqni bosib, mana yordamni bosib, shu yerdan qilsanglar bo'ladi. Masalan, 6379 pul coin hozir. Nimadir ochaylikmi? Masalan, buni ochamiz. 19 talik. Kichik xavfga qo'ysanglar, yaxshi narsa tushish ehtimoli baland. Omad tilab ko'ramiz. Yo'q, yaxshi narsa bermadi. Kuydik pulimizga. Promokodlar olish esa, promokodlar olish uchun sizlarga o'rgataman. Masalan, любой Telegramga kirib, masalan, bunisiga kiraman. Telegramda o'zi boti bo'ladi. Men bo'lsam Suetajon tanisanglar kerak. Suetani mana bunaqa promokodlar berib qoladi 300 talik, 300 talik qilib. Masalan, hammadan mana stream yoqadi. Stream yoqqanda kirib, streamda oxirida promokod beradi. 300 ta 300 ta qilib, hammadan 300 ta odam ishlata oladi xolos. 300 ta odam ishlatguncha ishlatib olishinglar kerak. Mana Bulldrop shuni o'zini promokodi bor. O'zim men bu yoqda qilmoqchi bo'lganman, qilganman ham mana. 3taga 3ta do'stinglarga linkni ulashsanglar, hamster keysiga promokod beradi. 7 ta uzatadigan bo'lsanglar, mana chef deganiga beradi. Mana shu ko'rib olsanglar bo'ladi. Qaysinga berishini. Tekin promokod tashlashim uchun meni Telegram kanalimga qo'shilib olinglar. Telegram kanal uchun Telegramga kirib поиска YT katta harf bilan Denji PUBG Denji PUBG Denji PUBG desanglar. Mana hozircha obunachi kamroq, lekin shu kanalga kelib chiqadi. Mana kirib bemalol reaksiyalar bosib chiqib ketishinglar mumkin. Promokodlar tashlab turaman men bu yerda. Kimga nima kerak bo'lsa, men shu yerda yozib tarqatib turaman.